Diqqat, shoshilinch xabar. Ertaga O'zbekiston hududida qanday ob-havo kutilishi ma'lum qilindi. Ayrim joylarda kuchli yomg'ir momaqaldiroq kelmoqda. Soyabonlarni tezda tayyorlang. Zarurat bo'lmasa aslo ko'chaga chiqa ko'rmang. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video rolik ostiga like tugmachasini bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat, O'zgidromet agentligi 9-aprel kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Unga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 13-18 daraja, kunduzi 27-32 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatida havo bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 13-18 daraja, kunduzi 25-30 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo viloyatida havo bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduzi 21-26 daraja iliq bo'ladi. Jizzax va Samarqand viloyatida havo bulutli bo'ladi. Kechasi va ertalab ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 12-17 daraja, kunduzi 21-26 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatida havo bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 13-18 daraja, kunduzi 25-30 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatida havo bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarga yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Harorat kechasi 10-15 daraja, kunduzi 18-23 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Ba'zi joylarga kuchli bo'ladi. Momaqaldiroq kuzatilishi mumkin. Sel, suv toshqin hodisalari ham yuzaga kelishi e'lon qilingan. Harorat kechasi 5-10 daraja iliq, kunduzi 13-18 daraja iliq bo'ladi, deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom eting. Eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib kuzatib borish uchun like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.